kimyoviy reaksiya tezligi oltinchi test x modda 2 molekula noma'lum Y modda bilan reaksiyaga kirishadi va Z modda hosil bo'ladi hamma moddalar gaz moddalar gaz modda gaz modda va gaz modda demak tenglama bo'yicha dastlabki moddalar konsentratsiyasi turlicha olinib ikki xil tajriba o'tkazildi quyidagi jadvaldan ikkinchi reaksiya tezligini hisoblang birinchi tajribada demak x moddadan 0,1 mol olingan Y moddadan 0,5 mol olingan tezlik nimaga -e teng bo'ladi Masala ta'siri qonuni bo'yicha reaksiya tezligini konstantasi demak, va a moddani konsentratsiyasi b moddani konsentratsiyasi faqat darajalarda koeffitsientlari bo'ladi koeffitsientlari bo'ladi a moddani a, x moddani koeffitsienti bir nol birni koeffitsiyentini qo'yishim shart emas A Y moddanikini qo'yishim kerak lekin ikki va k ham bor bu yerda tezlik konstantasi bu tezlikka teng v 1 bir ya'ni birinchi tezlik ikkinchi tezlik nimaga teng A v 1 bizga berilgan 2 10 ustia minus uch demak mana bu qiymat 2 ko'paytirilgan 10 darajasi minus uch chiqadi Xo'p, endi v 2 ni topishimiz kerak bizga shuni so'rayapti bu teng bo'ladi k k o'zgarmaydi o'sha reaksiyani tezlik konstantasi demak X moddani konsentratsiyasi bu safar 0.3. endi esa 2, 2 ning kvadrati demak bunda nimaga teng bo'lishini topishimiz kerak bu reaksiyada kni topa olib yo bu yoqqa olib kelsak ham bo'ladi yoki bo'lmasam yoki bo'lmasa mana bu yerdagi mana bu yerdagi sonlar bilan ham ishlasak bo'ladi nechi marta farq qilishi bilan mana shu osonroq variant hozir mana shuni tushuntirib beraman hop nol birni ko'paytirsam nol beshni kvadratiga nol beshni kvadrati nol yigirma besh bo'ladi nol butun nol yigirma besh chiqadi bu yerda demak nimaga teng tezlik k ko'paytirilgan 0,025 ga teng va bu ikki o'n darajasi minus uch bu v bir endi v 2 ga ge shu nimaga teng k ko'paytirilgan 0,3 2 ikkini kvadrati 4, -turt, 4 ni 0,3 ga ko'paytirsam demak 1,2. butun bu yerda 12 k chiqdi 0.025k dan ko'ra bir butun ikki k necha marta kattaroq bu uchun bir butun ikkini nol butun nol yigirma beshga bo'lsa bo'ladi yoki proporsiya qilsam bo'ladi demak 0025 k 2 10 usti minus uch bo'lsa 12 k qancha bo'ladi bu yerda 1.2 ni bunga ko'paytirib 0.025 ga bo'lib qo'yish kerak bo'ldi ya'ni ya'ni 12 k bo'lingan nol butun k ko'paytirilgan 2 o'n darajasi minus uch kala qisqarib ketadi bu yerda bu yerda kala qisqarib ketgandan keyin 1,2 ni 0,025 ga bo'lsam 48 chiqadi 48 chiqsa 48 ko'paytirilgan 2 un usti minus uch degani 48 sakkizni ikkiga ko'paytirsam 96 ko'paytirilgan 10 usti minus uch degani bu shunga teng Xo'p, javob demak 96 ko'paytirilgan 10 usti minus uch bo'ldi Xo'p, bu b variant endi ikkinchi usul ham bor edi kni topib olish mumkin edi bu yerda 0.025 chiqdi 2 ko'paytirilgan 10 usti minus uchni bo'lishim kerak edi 0.025 ga. bunda demak chiqardi 80 80 chiqardi demak k teng 80 degan qiymat kelib chiqardi va uniusti minus uchni ham yozib qo'yish kerak bu yerda chunki unisi minus uch ham bor mana 2 ko'paytirilgan endi konstanta 80 ko'paytirilgan unisi minus uch chiqdi bu yerda esa konstanta bor endi 80 ko'paytirilgan uni usti minus uch nol uchni ko'paytirsam to'rtga bir butun ikki saksonni bir butun ikkiga ko'paytirsam to'qson olti to'qson olti ko'paytirilgan u'ni usti minus uch qoladi xuddi o'sha javob kelib chiqadi ikkala usulda ham demak ishladik